hurmatli haydovchilar mast holda avtotransport vositalarini boshqarish o'zingiz va o'zgalar hayoti uchun katta xavf tug'diradi yo'l harakati qoidalarining 2 bobi 12 bandiga ko'ra mast holda avtotransport vositalarini boshqarish taqiqlanadi o'zbekiston <imitation> respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksi 131 moddasiga ko'ra haydovchilarning transport vositalarini alkogolli ichimlikdan giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast holda boshqarishi transport vositasini boshqarish huquqidan 1 yilu 6 oydan 3 yil muddatgacha mahrum etib bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi xuddi shunday huquqbuzarlik transport vositalarini boshqarish huquqiga ega bo'lmagan shaxs tomonidan sodir etilgan bo'lsa bazaviy hisoblash miqdorining qirq baravari miqdorida jarima solishga yoki o'n besh sutka muddatga ma'muriy qamoqqa olishga sabab bo'ladi alkogolli ichimlikdan giyohvand modda ta'siridan yoki o'zgacha tarzda mast shaxsga transport vositasini boshqarishni topshirish transport vositasini boshqarish huquqidan 2 yildan 3 yilgacha bo'lgan muddatga mahrum qilib bazaviy hisoblash miqdorining 25 baravari miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi hurmatli haydovchilar yo'l harakati qoidalariga amal qiling o'zingiz va o'zgalar sog'lig'iga e'tiborli bo'ling